Assalomu alaykum. Tumanimiz hayotida ro'y berayotgan muhim voqealar tafsiloti bilan efirda Zamin informatsion dasturi. Bugungi kunda mamlakatimizda fuqarolarning murojaatlari bilan ishlash bo'yicha yaxli tizim yaratilgan bo'lib, prezidentimiz boshligida insonlarning muammolarini tinglash ularni joyida bartaraf qilish borasida tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Dastlabki lavhamiz Prezident maslahatchisi o'rinbosari boshchiligidagi ishchi guruhning Amudaryo tumanida o'tkazilgan sayyor qabuli xususida. Aholining davlat idoralariga bo'lgan ishonchini yanada mustahkamlash, eng ko'p murojaatlar kelib tushayotgan sohalar bo'yicha muammolarni tezkor hal etish maqsadida 18-sentyabr kuni Amudaryo tumanida navbatdagi ommaviy sayyor qabul o'tkazildi. Sayyor qabulda prezident maslahatchisi o'rinbosari Alisher Usmonov rahbarligidagi ishchi guruh a'zolari, respublikamizdagi vazirliklar, ma'muriy organlar, idora tashkilotlar, xo'jalik birlashmalari mutasaddi rahbarlari ishtirok etdilar. Shuningdek, tuman hokimligi mutasaddilari, bo'limlar, muassasa va korxona tashkilotlar rahbarlari hamda aholi vakillari qatnashdilar. Unda prezident maslahatchisi o'rinbosari Alisher Usmonov nutq so'zlab, sayyor qabullarni tashkil qilishdan ko'zlangan maqsadlar hamda uning ahamiyati xususida to'xtaldi. Sayyor qabulda fuqarolarning ariza va shikoyatlari, takliflari tinglandi. Qabul jarayonida fuqarolardan turli masalalarga oid murojaatlar kelib tushdi. Xususan, fermer xo'jaligi faoliyatini kengaytirish uchun chorvachilik kompleksi tashkil qilish maqsadida yer maydoni ajratib berilishi, maktabgacha ta'lim tashkilotining qurilishini yakuniga yetkazish hamda zamonaviy o'quv uskunalari va o'qitish vositalari xarid qilish uchun imtiyozli kredit olish, Qang'li madaniyat markazini qayta ta'mirlash, rekonstruksiya qilish, oqar suv ta'minotini yaxshilash maqsadida Qipchoq Arna kanali quyi qismini qazishga, fermer xo'jaligiga traktor sotib olish uchun kredit ajratishiga amaliy yordam so'rash, Amir Temur nomli ovul hududidagi xonadonlarning tomorqa yerlarini oqar suv hamda ichimlik suv bilan ta'minlash maqsadida ikkita yer osti qudug'i qurish va boshqa masalalarda murojaatlar qilindi. Shuningdek, fuqarolar tomonidan uy-joy qurish uchun yerga muhtoj, ehtiyojmand, kambag'al oilalarga imtiyoz asosida auksionsiz yer ajratish choralarini ko'rish, aholi punktlari posyolkalarda joylashgan, qurilganiga 15 yildan ko'p bo'lgan, soliqlarni o'z vaqtida to'lab kelayotgan turar joylarning mulk huquqini tan olish bo'yicha qarorlar qabul qilish vakolatini tuman hokimliklariga berish bo'yicha takliflar bildirildi. Qabul davomida tumandagi ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi qatlami vakillarini yanada qo'llab-quvvatlash maqsadida nogironligi bo'lgan, ijtimoiy imkoniyati cheklangan fuqarolarga nogironlik aravachalari topshirildi. Shuningdek, mutasaddilar tumandagi gaz ta'minoti yetishmaydigan hududlardan bo'lgan O'rtaqala ovuli Arnaboyi mahallasidagi xonadonlarga gaz balonlarini topshirdilar. Fuqarolarning aksariyat murojaatlari shu kunning o'zidayoq tegishli muassasa, korxona va tashkilotlar tomonidan o'rganilib, murojaatlarda keltirilgan ariza va shikoyatlarni ijobiy hal qilish choralari ko'rildi. Bu esa aholi turmush farovonligini yanada yaxshilash, hududlardagi ijtimoiy infratuzilmani takomillashtirishda muhim ahamiyat kasb etadi. Aytish kerakki, hukumat rahbarlarining aholi bilan bevosita muloqotga kirishi, ayniqsa sayyor qabullar tashkil etib, murojaatchilar huzuriga borishi xalqimizning adolatga, davlatga, ertangi kunga bo'lgan ishonchini yanada mustahkamlashga xizmat qilmoqda. Eng muhimi, ochiq muloqotlarda aholiga munosib ish va turmush sharoiti yaratish borasida bor kuch hamda imkoniyatlar ishga solinmoqda. Bunday sa'y-harakatlar yurtdoshlarimizning mamlakatimizda olib borilayotgan islohotlarga daxldorlik hissini yuksaltirib, dunyoqarashini tubdan o'zgartirish, yaratuvchanlik va tashabbuskorligini oshirishga zamin yaratmoqda. Shu o'rinda qayd etish lozimki, bugun har bir fuqaro uchun barcha davlat organlari va tashkilotlarning eshiklari ochiq. Davlat idoralari rahbarlari fuqarolarning murojaatlarini ishxonalarida emas, balki ijtimoiy jarayonlar kechayotgan pallada joyiga borib, haqiqiy holatni o'rganmoqdalar. Bu esa xalq bilan yaqin muloqotni yo'lga qo'yishga asos bo'lmoqda. Shu sababli sayyor qabullar aholi muammolarini joyida tez va samarali hal etish imkonini berayotgani, hududlarda yig'ilib qolgan muammolarni aniqlash va bartaraf etishida davlat organlari va tashkilotlari oldiga vazifalar qo'yayotgani va ushbu vazifalarni to'laqonli bajarishga undayotgani bilan muhim ahamiyat kasb etmoqda. Onam uchun Jumaniyoz va Jumagul uchun 93 yoshda qariya birinchi guruhpa invalid qariya uchun mana davlatimiz e'tibor qilib bizlarga shunday g'amxo'rlik qilib aravacha berib o'tirgan ekan. Buning uchun avvalambor
yurt başımızga, naşo rayonumuzdan nesine hakimine, naşo şifakarlarga, berçe şu itibar karatkan adamlarga minnadarçılığımızı bildiremiz. Sağ olsun, bunday nerselerge bir müşkülümüzü asan kılıp, yarat bergelerine katta rahmet aytamız. Men Amudaryo Agrobiznes kasb-hunar kollejini moliya yo'nalishi bo'yicha tugallagan edim. Meni bugun sayyor qabulga ish so'rab murojaat qilgan edim. Mening ishim ijobiy hal bo'ldi. 47-sonli maktabga farrosh xodim sifatida ishga oldi. Men bundan shu prezidentimizga sayyor qabulni tashkil etgan tashkilotchilarga rahmatlar aytaman. On dördüncü sentyabr kuni tuman hokimligi majlislar zalida O'zbekiston Respublikasi Yoshlar ishlari agentligi Amudaryo tumani bo'limi boshlig'ini tayinlash yuzasidan majlis bo'lib o'tdi. Navbatdagi lavhamiz shu xususida. Majlisda Yoshlar ishlari agentligi Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi boshlig'i senator Abadbay Daniyarov, tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashev, hokim o'rinbosari Mahmud Chermetov, tumandagi korxona tashkilotlari rahbarlari, faol yoshlar hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdilar. Yig'ilishni tuman hokimi Sultonboy Yo'ldoshev kirish so'zi bilan ochdi. Tuman hokimi o'z so'zida davlatimiz rahbari tashabbusiga ko'ra yoshlar bilan bog'liq soha va yo'nalishlarda yagona davlat siyosatini amalga oshirish, yoshlar siyosati sohasidagi qonun hujjatlarga rioya etilishi ustidan davlat nazoratini o'rnatish, shuningdek, yoshlarning huquqlari, erkinliklari va huquqiy manfaatlarini himoya qilish, ularga ijtimoiy-iqtisodiy tarafdan yordam ko'rsatish, bandligini ta'minlash, yoshlarga oid davlat siyosatini sifatli hamda o'z vaqtida amalga oshirish maqsadida yoshlar agentligi tashkil etilganligini aytib o'tdi. Ta'kidlanganidek, bu borada prezidentimizning O'zbekiston Respublikasida yoshlarga oid davlat siyosatini tubdan yaxshilash va yangi bosqichga olib chiqish to'g'risidagi farmoni hamda O'zbekiston Respublikasi Yoshlar ishlari agentligi faoliyatini tashkil etish to'g'risidagi qarori imzolangan edi. Ushbu qonun hujjatlari asosida Yoshlar ishlari agentligi yoshlarga oid davlat siyosatini ishlab chiqaruvchi va amalga oshiruvchi, yoshlarning intellektual, ijodiy va boshqa yo'nalishdagi salohiyatini kamol toptirish uchun sharoitlar yaratishga qaratilgan chora-tadbirlarni amalga oshiruvchi davlat boshqaruv organi etib belgilandi. Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va Toshkent shahrida agentlikning boshqarmalari, tumanlarda va shaharlarda uning bo'limlari tashkil etildi. Yig'ilishda Yoshlar ishlari agentligi Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi boshlig'i senator Abadbay Doniyorov so'zga chiqib, mamlakatimizda yoshlarni vatanparvarlik, milliy an'ana va qadriyatlarimizga hurmat ruhida tarbiyalash, ma'naviy yetuk va jismonan sog'lom barkamol avlodni voyaga yetkazish, ularning huquq va manfaatlarini himoya qilish borasida salmoqli ishlar amalga oshirilib, yoshlar masalasi davlat siyosatining eng ustuvor yo'nalishlaridan biri ekanligi xususida so'z yuritdi. Tashkil qilinayotgan Yoshlar ishlari agentligi yurtimizdagi yoshlarga oid davlat siyosatida eng katta yangilik bo'lib, uning joylardagi bo'limlariga munosib nomzodlarni tayinlash muhimligini alohida ta'kidladi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Yoshlar ishlari agentligi Amudaryo tumani bo'limi boshlig'i lavozimiga yoshlar siyosatidagi islohotlarning tumandagi ijrosi borasida o'zining salmoqli hissasini qo'shib kelayotgan yoshlardan biri Davletov Jasurbek Xolmurotovich tayinlangan ligini ma'lum qildi. Jasurbek Davletov shu davrga qadar Yoshlar ittifoqi Amudaryo tuman kengashi raisi o'rinbosari, Kamalak bolalar tashkiloti raisi lavozimida samarali faoliyat yuritib kelgan. Uning ish faoliyati mobaynida tumanimizdagi yosh avlod egalarining jamiyat hayotida tutgan o'rnini mustahkamlash, tashabbuskor yoshlarni qo'llab-quvvatlash, yoshlarning orzu-intilishlari, maqsadlariga erishishlarida amaliy yordam ko'rsatish borasida o'zining munosib hissasini qo'shganligi alohida aytib o'tildi. Bugungi kunda mamlakatimizda yoshlarga juda katta e'tibor qaratilmoqda. Mana bugun yoshlarga oid davlat siyosati to'g'risida qonunning qabul qilinganiga 4 yil to'lmoqda. Shuningdek, bugun O'zbekiston Yoshlar ishlari agentligi Amudaryo tuman bo'lim boshlig'iga munosib nomzod saylandi deb o'ylayman. Jasur aka Davletov bir qancha yillardan beri yoshlar bilan ishlash bo'yicha o'z obro' e'tiborga sazovor bo'ldi. U bilan juda ko'plab loyihalarni, tashabbuslar hamda bir qancha takliflarim bilan oldiga borganman.
takliflerimni ijobiy hal qilgan, ya'ni shu pandemiya davrida ham bir qancha onlayn tanlovlar, yangi loyihalar tashkil qildik. Albatta bularning barchasi Jasur akaning yoshlarga bo'lgan e'tibori, yoshlarning muammosi, ularning taklif va tashabbuslariga bo'lgan qiziqishi deb bilaman. Jasur aka davlat etib kelgusida tumanimizning barcha yoshlarining iqtidorlari, ularning muammo va tashabbus va loyihalarini qo'llab-quvvatladi. Yangi marralarga erishiga o'z qo'l ko'magini ko'rsatdi deb o'ylayman. Hamda shu biz yoshlar agentligi bilan hamkorlikda yangi O'zbekistonni birga quramiz deb o'ylayman. Prezidentimiz ham 2019-yil 27-dekabr kuni Al-Xorazm nomidagi maktabda yoshlar bilan uchrashganda aytgan edi. 2020-yil yoshlar yili bo'lmasa ham 2020-yilda yoshlar uchun tub burilish yili bo'ladi deb aytgan. Albatta 2020-yil bu yoshlar uchun tub burilish yili bo'lmoqda. Bugungi kunda yoshlarga bir qancha imkoniyatlar, yangi loyihalar hamda ularning barchasi yoshlar uchun, yoshlarning talab va taklif, ularning tashabbuslari orqasidan amalga oshirilyapti. Albatta, ularning barchasiga mustaqilligimiz sababchi deb bilaman. Yig'ilish ishtirokchilari Yoshlar ishlari agentligi tuman bo'limi boshlig'i vazifasiga tayinlangan Jasurbek Davletovning kelgusidagi ishlariga muvaffaqiyat tilashdi. Xalq bankining Amudaryo tuman filiali binosi kapital ta'mirdan chiqarildi. Yakunlanayotgan haftada mazkur binoning foydalanishga topshirilishi marosimi bo'lib o'tdi. Navbatdagi lohamiz shu xususida. Bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi aksiyadorlik tijorat Xalq banki mamlakatdagi iqtisodiy barqarorlikni ta'minlashga, tadbirkorlikni rivojlantirishga hissa qo'shayotgan eng yirik bank muassasalaridan biri sanaladi. Bank oldida turgan asosiy vazifalardan biri o'z salohiyatini barqarorlashtirish hamda mijozlarning bankka bo'lgan ishonchini oshirish, xizmat ko'rsatishning yuqori darajasiga erishish, bank xizmatlari ko'rsatishga zamonaviy texnologiyalarni joriy qilish hisoblanadi. Bankning Amudaryo tuman filiali xodimlari ham ushbu maqsad va vazifalarni amalga oshirishda samarali faoliyat yuritib kelmoqda. Joriy yilning sentyabr oyidan boshlab bank xodimlari rekonstruksiya qilingan zamonaviy ko'rinishdagi yangi binoda o'z ishini davom ettirishmoqda. 14 sentyabr kuni aksiyadorlik tijorat Xalq banki Amudaryo tuman filiali binosining mukammal ta'mirdan keyin ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Marosimda tuman hokimi Sultonboy Yo'ldoshev, hokim o'rinbosari Ma'murjon Temirboyev, aksiyadorlik tijorat Xalq banki Qoraqalpog'iston Respublikasi filiali boshlig'i Sardor Joldaspayev va ushbu filial xodimlari, pudratchi tashkilot Mang'it ideal qurilish mas'uliyat cheklangan jamiyati rahbari Oybek Ismoilov va xodimlari, shuningdek, tuman hokimligi mas'ullari, korxona tashkilotlari rahbarlari ishtirok etdilar. Marosimda tuman hokimi Sultonboy Yo'ldoshev hamda boshqa mas'ullar so'zga chiqib, kapital ta'mirdan chiqarilgan bank binosida mijozlar va ishchi xodimlar uchun barcha sharoitlar yaratilganligini e'tirof etdilar. O'z navbatida quruvchilarga minnatdorchilik bildirdilar va bank xodimlarining kelgusidagi ishlarida omad tiladilar. Mana bugun bu yerga yig'ilishimizdan sabab katta ta'mirlangan Xalq bank binomizning ochilish marosimi ekan. Bunga bizlar ham kelib, mana katta quvonchdamiz, zamonaviy va hamma talablarga javob beradigan holda juda ham chiroyli bo'lgan. Mana men 39 yildan ziyodroq ishladim. Bugungi kunni ko'rib, men ham hayajondaman. Xuddi mening ikkinchi uyimday hamma vaqt kelib, robotniklarimni ko'rib, boshliqlar, shogirdlarimizning hammasini kelib ko'raman. Xudoim nasib etsin. Bu qulli zamonaviy hamma talablarga javob beradigan holda mana boshlig'imiz, boshqaruvchi Shohida Sodiqova, bosh hisobchimiz Venera Do'smbetova va Rajabbay Abrorlar nimasinda hammasi mana yaxshi ishlab, mehnatlari katta. Xudoim bu ishlash mijozlarimizga, hamma xalqbank xodimlariga nasib etsin. Hamma shu pullari ko'p, mijozlari ko'p, planlari yuz bo'lsin, nasib etsin hammalaringizga.
Ushbu bino bank boshqaruvining buyurtmasi asosida pudratchi tashkilot Mang'it ideal qurilish mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan 1 milliard 850 million so'm mablag' evaziga kapital rekonstruksiya qilindi. Yangi binoda xodimlar va mijozlar uchun barcha qulayliklar yaratilgan bo'lib, xonalar zamonaviy jihozlar va kompyuter tizimlari bilan ta'minlangan. Mijozlar uchun alohida kutish zali tashkil qilingan. Binoda yaratilgan bu kabi qulaylik hamda shart-sharoitlar bank ish faoliyatining unumdorligini ta'minlashga xizmat qilishi shubhasiz. Bizning Xalq banki Amudaryo filialida bugun katta o'zgarishlar va yangiliklarga boy kun bo'ldi. Xalqimizga ko'p yillardan buyon beminnat xizmat ko'rsatib kelayotgan bank xodimlarimiz bugungi kunda zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlangan yangi imoratda ish faoliyatimizni davom ettirish niyatidamiz. Mijozlarga qulaylik yaratish, sifatli xizmatlar ko'rsatish uchun bankda barcha sharoitlar yaratilgan. Bank xizmatlari jumladan bo'sh pul mablag'larini omonatlarga qo'yish, kreditlar ajratish, valyuta ayirboshlash, kommunal to'lovlar hamda bankomat xizmatlaridan foydalanish shular jumlasidandir. Tashrif buyurgan mijozlar bankning moliyaviy xizmatlaridan samarali foydalanishlari mumkin. Ma'lumot tariqasida aytish joizki, bugungi kunga kelib, aksiyadorlik tijorat Xalq banki tuman filiali tomonidan 556 ta yuridik mijozlarga hamda 8 mingga yaqin jismoniy shaxslarga xizmat ko'rsatib kelinmoqda. Filialda jami 53 nafar xodim xizmat faoliyatini olib boradi. Bank xodimlarining samarali faoliyati natijasida tumanda istiqomat qiluvchi 15 mingga yaqin pensionerlarga pensiya pullari, shuningdek, kam ta'minlangan oilalarning 2 yoshgacha hamda 14 yoshgacha bo'lgan bolalarga beriladigan nafaqa pullari o'z vaqtida yetkazib berilmoqda. Bank ma'muriyati yangi g'oyalar va yangi strategik maqsadlarni belgilagan holda mijozlarga ko'rsatiladigan xizmatlarni sifat jihatidan yangi bosqichga ko'tarishga, shuningdek, zamonaviy bank xizmatlarini yo'lga qo'yish orqali moliyaviy xizmatlar bozorida ko'rsatkichlarini yanada oshirishga harakat qilmoqdalar. Sentyabr yakshanba kuni xalq deputatlari Amudaryo tuman kengashida bo'sh qolgan o'rinlarga 24-oqoltin va 28-daryaboyi saylov okruglarida deputatlar saylovi bo'lib o'tadi. Navbatdagi lohamiz saylovlarga tayyorgarlik jarayoni xususida. 2019-yilda qabul qilingan saylov kodeksi mamlakatimiz siyosiy hayotida muhim ahamiyat kasb etadigan saylov jarayonlarini mukammal darajada tashkil qilish, saylovlarni ochiq, oshkoralik tamoyillariga asoslangan holda o'tkazish, shuningdek, saylov qonunchiligi asoslarini yanada mustahkamlash borasida muhim hujjat bo'ldi. Saylov kodeksining qabul qilinishi bilan saylov qonunchiligiga ko'plab o'zgarishlar kiritildi. Shunday o'zgarishlardan biri sifatida aytish mumkinki, avval uchastka saylov komissiyalarining a'zolari jamoatchilikning obro'li vakillari orasidan tayinlanadi deb belgilab qo'yish bilan cheklanilgan bo'lsa, endi kodeksning 23-moddasiga asosan uchastka saylov komissiyasi a'zoligiga nomzodlar fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari, jamoat birlashmalari, korxonalar, muassasalar va tashkilotlar tomonidan taklif etilishi mustahkamlab qo'yildi. Ushbu qonun hujjatida belgilangan tamoyillarga asoslangan holda tashkil qilinayotgan xalq deputatlari Amudaryo tuman kengashida bo'shab qolgan o'rinlarga deputatlar saylovini o'tkazish uchun 2 saylov okrugi va 4 saylov uchastkalari tashkil qilingan. 28-daryo bo'yi saylov okrugi tarkibiga kiruvchi 131 hamda 132 saylov uchastkalarida ham saylovga puxta tayyorgarlik ko'rildi. 131 sonli uchastka saylov komissiyasi Qipchoq shaharchasidagi 1 sonli kasb-hunar maktabi binosida joylashgan bo'lib, uchastkaga Qipchoq shaharcha fuqarolar yig'ini hududida joylashgan barcha turar joylar hamda daryo bo'yi mahalla fuqarolar yig'inidagi taraqqiyot aholi punkti janubiy qismidagi 75 turar joylardan boshqa barcha turar joylar kiradi. Mazkur saylov uchastkasidagi saylov huquqiga ega bo'lgan jami saylovchilar soni 2751 nafar tashkil qiladi. 132 sonli uchastka saylov komissiyasi Beshton mahallasidagi 24 sonli maktab binosida joylashgan bo'lib, uchastkaga Beshton va Xo'jako'l aholi punktlarida joylashgan turar joylar kiradi. Mazkur hududlardagi saylash huquqiga ega bo'lgan saylovchilar soni 1464 nafardan iborat.
Xalq deputatları Tuman Kengash deputatligiga 28-chi daryo bo'yi saylov okrugidan 3 nafar nomzodlar ro'yxatga olingan bo'lib, ular saylovchilar bilan uchrashuvlar o'tkazdi. Okrug saylov komissiyasi a'zolari ham saylovga munosib tayyorgarlik ko'rishdi. Mazkur okrug saylov komissiyasi Qipchoq shaharcha fuqarolar yig'ini binosida faoliyat olib bormoqda. Mazkur saylov okruglarida deputatlikka nomzodlarga va ularning ishonchli vakillariga saylovoldi tashviqotini olib borish, saylovchilar bilan uchrashuvlar o'tkazish uchun teng sharoitlar berildi. Saylovchilar bilan uchrashuvlar nomzodlar va ularning ishonchli vakillari tomonidan mustaqil ravishda o'tkazildi. Nomzodlar har bir uchrashuvda saylovchilarga partiya va o'zining saylovoldi dasturida belgilangan vazifalar, ularni amalga oshirish yo'llari haqida batafsil ma'lumot berib bordilar. Ularning saylovoldi dasturidagi partiya g'oyalari bilan uyg'un holda ilgari surilgan tashabbuslar saylovchilarda katta taassurot qoldirdi. Ishonamizki, ushbu hududlardagi saylovchilar o'z konstitutsiyaviy huquqlaridan foydalangan holda saylov kunida o'zlari tanlagan munosib nomzodlarga ovoz beradilar. Sentyabr kuni Amudaryo tumanidagi 2 sektor hududiga kiruvchi Qaramon mahalla fuqarolar yig'inida sektor rahbari tuman prokurori Javlon Muftullayev ishtirokida sayyor qabul tashkil etildi. Navbatdagi lavhamiz shu xususida. Mazkur sayyor qabulda mahalla ahli va yoshlar ishtirok etib, aholi murojaatlarida ko'tarilgan muammolar o'rganildi. Xalq bilan muloqot, oshkoralik va shaffoflik ruhida o'tgan sayyor qabulda Qaramon mahallasida yashovchi 55 nafar fuqaro, shuningdek tumandagi idora va tashkilotlar rahbarlari ishtirok etdilar. Sayyor qabulda tuman prokurori Javlon Muftullayev aholi murojaatlarining barchasi izchil o'rganilishi, har bir murojaatchining huquq va erkinliklari ta'minlanishi yuzasidan ishtirokchilarga zarur tushunchalar berdi. Shu bilan birga Qaramon mahallasida yashovchi fuqaro Komil Ashirovning mahalla aholisini toza ichimlik suv bilan ta'minlash maqsadida vodoprovod tarmog'ini tortish, hududdagi 23-sonli maktab o'qituvchisi Akbarjon Salayevning aloqa xizmatlari sifatini yaxshilash to'g'risidagi murojaatlari mas'ul rahbarlar tomonidan nazoratga olinib, ularni hal qilish borasida zarur choralar ko'riladigan bo'ldi. Shuningdek, mahalla hududida maktabgacha ta'lim tashkiloti faoliyatini yo'lga qo'yish, elektr energiyasi ta'minotidagi uzilishlarni bartaraf etish va eskirgan transformator o'rniga yangisini qurish, mahalla hududini Mang'it shahri bilan bog'lovchi yo'lni asfaltlash haqida amaliy yordam so'rab qilgan murojaatlari mutasaddi tashkilotlar rahbarlari ishtirokida o'rganilib, murojaatchilarga 15 kun ichida natijalari ma'lum qilinishi bildirildi. Shu kunning o'zida tuman prokurori Javlon Muftullayev rahbarligida Qaramon mahallasi yoshlarining uchrashuvi ham bo'lib o'tdi. Jami 35 nafar mahalla faollari va yoshlar ishtirok etgan mazkur uchrashuvda tuman prokurori Javlon Muftullayev yoshlarga oid davlat siyosatini amalga oshirish borasida tuman miqyosida bajarilgan ishlar, galdagi vazifalar, yoshlar hayotiga oid yechimini kutayotgan muammolar va ularni hal etish uchun belgilangan chora-tadbirlar, yoshlar murojaatlari bo'yicha ko'rsatilayotgan huquqiy yordam, ularning o'z tadbirkorlik faoliyatlarini yuritishlari uchun yaratilgan shart-sharoitlar xususida batafsil to'xtaldi. Mahallada istiqomat qiluvchi faol yoshlardan biri Anvarbek Yaxshimov har bir oila tadbirkor dasturi doirasida imtiyozli kredit olishda yordam so'rab murojaat qildi. Uning murojaati Agrobankning tuman filiali rahbariyatiga havola etilib, unga amaliy yordam ko'rsatish va 15 kun muddat ichida natijasi ma'lum qilinishi bildirildi. Bo'lib o'tgan sayyor qabul va yoshlar bilan yuzma-yuz muloqotda Qaramon mahallasi aholisi hayotiga doir boshqada ijtimoiy muammolar atroflicha muhokama etilib, mas'ullar ishtirokida joyida hal etish choralari ko'rildi. Sizning e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Yangiliklarimizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.